Eng afzali jim turib yutmoq. Senga chohlar qazgan insonni to'g'ri yo'ldir o'ziga solmoq. Shovqin suron qilgandan ko'ra eng afzali jim turib yutmoq. Kerak emas ortiqcha faryod, o'zi bor-ku tepangda guvoh. Ko'ngling qancha bo'lsa-da barbod, eng afzali jim turib yutmoq. Bu dunyoda hech bir yomonlik qolib ketmas javobsiz shundoq. O'zidan jazo yetarlik, eng afzali jim turib yutmoq. Mamnun bo'lsin qilgan ishidan, ortga tashla ko'rsangda qiynoq. Insof kutma yuzsiz kishidan, eng afzali jim turib kutmoq. Buncha ko'ngling to'laveradi, hamma dardni olaveradi. Sengacha ham bu dunyo bo'lgan, bo'lmasang ham bo'laveradi. Ko'zi quyosh, yuzlari oyli.